1939-yilda qurilgan. Yong'in chiqqan ekanda, keyin buni o'chirmoqchi bo'lishganda, mana shu notalarni hammasi keyin suvda qolib ketgan. Ahvol chatoq-ku. Qaramagansizlar-da bunga. Ijodinglar nima bo'lyapti, sharoitinglar qanaqa deb anchadan beri kelishmadi. Ko'rib turibman, qo'limdan kelganicha yordam beraman, rahbarga yetkazaman hamma muammolaringni, menga yozib bersalaring. Administratsiya bilan hokimiyat birgalikda qilsin deb dastur. Kvadraturasi qanaqa? 12 kvadratdan 16 kvadrat. Uyimiz butun katta-katta loyihalar shu yerda tug'iladi teatr. 15 yildan beri myuzikl teatr ochaman deb loyihalarim bor. Teatr industriyasi bilan bog'liq. Jahongir akaga tahlil qiling, menga keyin aytasiz. Chunki bu yerda kontrol bo'lmagan. Nima xolasa qilgan. Kim bu masalani shu kungacha olib keldi? Oxiriga yetib bering menga shuni. Берите на себя ответственность, господа. Вообще tahlil qilish kerak bular hammasi. Пожар, не дай бог вентиляция, ничего этого не работает. Горячая вода отрезана. Tahlil qiling, analitika qiling, nimalar bo'lib yotibdi teatrimizda. Arxiv hamma narsasi. Eng qadrli qo'lyozmalardan Navoiyning she'rlar to'plami. Hamzani o'zini 3000 dan ortiq hujjati bor. To'liq holatda yaxshi saqlangan. Bu arxiv ham yangi muzeyga ko'chishi kerak hujjat bo'yicha. CITda sifrovizatsiya deli bormi? 100% imkoniyat bor. Hamma narsasini olib beradi prezidentimiz. И чтобы он соответствовал всем мировым стандартам.